Men sayohatchi abuman. Mana 2 yildirki O'zbekiston va dengiz bo'yi mamlakatlariga bir o'zim mashinamda sayohat qilib yuribman. YouTube'dagi kanalimga sayohat qilish mumkin bo'lgan joylarning manzillari, narxlari va lokatsiyalari to'g'risida to'liq ma'lumot beruvchi videolardan joylab boraman. Instagram'dagi sahifamga esa qiziqarli voqea va hodisalarni doimiy ravishda joylab boraman. O'zbekiston va dunyo bo'ylab birgalikda ko'pchilik bo'lib sayohat qilaylik. Marhamat, siz ham safimizga qo'shiling.